Assalomu alaykum. Darvozamiz, xudo xohlasa, mashinaga ham yuklab oldi. Bugun 22 aprel, hafta kunimiz, chorshanba. Inshaalloh yo'lga chiqyapmiz. Vodiy, Toshkent доставка larimiz bor. Olib borib o'rnatib beramiz. Shu holatda упаковка qilib olib borib o'rnatib beramiz. Kimga shunaqa sifatli ishlar kerak bo'lsa, telefon qilasizlar. Xudo xohlasa, ertaga buni o'rnatgan holatimizdan videosini tashlaymiz. Buni darvozalarimizni gruppa orqali olingan darvozalar. Telegram gruppasi, ustalar gruppasi orqali olingan darvozalar. Hop, yong'ochlik bo'lgan hisobiga упаковка qilib olganmiz. Joyini o'lchab, xudo xohlasa, доставка, установка hammasi бесплатный bo'ladi. Darvozalarimiz ham o'rnatib bo'lgandan keyin video qilib yana bir gruppaga qo'yamiz inshaalloh. Telefon raqamlarimiz 90 266 66 99 266 66. Birinchi qo'l sexdan yuklaganmiz. Darvozamizni общий, xudo xohlasa, o'rnatib bo'ldi. Kvadrat metrini 1 million 400 ming so'mdan, доставка, установка lar bilan, materiallar eng full holatda bo'lgan 1 million 100 mingdan boshlab 1 million 400 minggacha qilib beramiz.